Assalomu alaykum, muhtaram do'stlar. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Ixtiyor etganingiz Milliy telekanali va uning dilkash davralar ko'rsatuvi. Biz ko'rsatuvimizni muhtasham restorandan olib boryapmiz. Dilkash davralar, dilkash davralar deymiz. Nimasi dilkash degan bir savol beradigan bo'lsangiz, ko'rsatuvimizni ajoyib mehmonlar bilan o'tadigan suhbatlari dilkash. Keladigan mehmonlarimiz dilkash. Navosi matlub qo'shiqlari dilkash. Va albatta, nafosatli raqslari dilkash. Har qalay biz ko'rsatuvni ijodkorlari mana shunday dilkash davralar qurishga harakat qilamiz. Ko'rsatuvimiz ham dilkash, ham manfaatli bo'lsin deymiz. Aziz do'stlar, bugungi ko'rsatuvimizni boshlar ekanmiz, barcha ingizga dilkash lahzalar tilaymiz. Marhamat, ko'rsatuvimizning ilk qo'shig'i sizlar uchun. Aziz tomoshabin do'stlar, qadrli yurtdoshlar, biz bugungi ko'rsatuvimiz o'tayotgan kunda oylarning eng ulug'i hisoblanmış Ramazon arafasida turibmiz. Shuning uchun ham ko'rsatuvimizda birinchi dilkash suhbatlarni mana shu mavzuda o'tkazishga qaror qildik. Saidafzal aka, bilamizki mana shu Ramazon bir yilda bir marta keladigan oy bo'lishiga qaramasdan odamlar uni shu ancha oldindan, undan avvalgi oylardan tayyorlanib kelishadi. Ana shu oyning, Ramazonning fazilatlari haqida gapirib bersangiz. Albatta, Ramazonning fazilatlari nihoyatda ko'p, ulug'. Sababi oylarning sultoni, Qur'oni Karim nozil qilingan oy. Ming oydan afzal kecha bo'lgan Qadr kechasi mana shu oyda borligi. Umuman Ramazonning fazilatlari haqida ko'p va xub gapirish mumkin. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, keksalarimizni duolarida Ilohim Ramazonga yetkizsin. Bu Ramazonga yetgandan keyin keyingi Ramazonga yetkizsin. Nima uchun deyilganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari yodga keladiki, agar ummatim Ramazondagi bor yaxshiliklarni bilganlarida edi, bir yil Ramazon bo'lishini, roza bo'lishini orzu qilgan bo'lar edilar deya marhamat qilganlar. Endi agar e'tibor beradigan bo'lsak, Ramazon yaqinlashayotganda nima uchun xursand bo'lamiz? Aslida Ramazondagi roza tutishlik bu och qolish, tashna qolish niyat bilan erta sahardan niyat qilib kechgacha masalan ko'p narsadan tiyilish. Lekin barchani qalbiga Ramazon so'zi ro'zani kelishi bir o'zgacha bir xursandchilik baxsh etadi. Chunki agar atrofga qarasak, tabiatda ham bir sokinlikni ko'ramiz. Quyoshni chiqishi yu botishida va o'z musulmonga har yili kuzataman. Shu Ramazon kirdi, tabiat o'zgargandek, daraxtlarni baglari yu, quyoshni chiqishi yu, atrofdagi barcha narsalar bir sokinlikka cho'g'lanib qolgandek xayoldan shunday fikr o'tadi va albatta mohiyati ham shunda. Ramazon bu tinchlik, osoyishtalik, fayz, baraka savoblar ko'paytirib beriladigan, jannat eshiklari ochiladigan, do'zax eshiklari yopiladigan, shaytonlar kishanlanadigan ulug' oy. Ana shu nuqtai nazardan bizning xalqimiz qadim-qadimdan ota-bobolarimiz islomni 3-chi ustuni sifatida ro'zani yaxshi ko'rishgan, kutishgan, intiqib bo'lishgan va bu oydagi beriladigan fayz-u barakotdan nasibador bo'lishga butun sa'y harakatlari, butun vujudlari bilan harakat qilishgan. Sayyid Afzal aka, roza Muhammad alayhisalomgacha ham bo'lgan ekan, avvalgi payg'ambarlarimiz ham roza tutishga da'vat etishgan ekan. Islomiy Ramazonning bir fazilatlari nimada? Albatta, bu haqda Qur'oni Karimda oyat borki, Islom ummati, Payg'ambar alayhissalom ummatlari, musulmonlardan avvalgi ummatlarga ham Alloh ro'zani farz qilgan. Bu o'sha Qur'oni Karim Baqara surasiga oyat bilan sobit bo'lgan. Avvalgi ummatlarda ham ro'za bo'lgan. Endi qarangki, nima uchun degan savolga javob beradigan bo'lsak, umuman ochlik, tashnalik niyat bilan. Masalan, inson bir taomga mushtoq bo'lib turib och qolsa, sal boshqacha holatga tushishi mumkin. Ammo niyat bilan sahardan turib kechgacha quyosh botgunga qadar o'sha demak, taomdan, suvdan va boshqa man qilingan ishlardan tiyilishda juda katta hikmat bor. Payg'ambarimizdan shunday hadis bor: "Kimki Ramazon kelishidan xursand bo'ladigan bo'lsa va ketishidan xafa bo'ladigan bo'lsa, uni barcha gunohlari kechiradi." Mashhur hadis: "Kimki Ramazon ro'zasini iymon bilan, e'tiqod bilan, savoblardan umid qilgan holda tutadigan bo'lsa, uning barcha gunohlari kechiriladi" degan mashhur hadis va bu narsa yana shunday ulamolarimiz ta'kidlashadi, kitoblarimizdagi, yani ki, Ramazon oyida boshqa paytda qiladigan kichkina
mustahab nafl amal deymiz. Bir savob amal. Ana shunga farzni darajasi beriladi. Alloh buyurgan farzni. Farzga esa 70 ta farzni savob beriladigan hikmatlar bor. Said Afzal aka, siz ma'naviyat haqida gapirdingiz, lekin uni ruhiyati ham bor-ku. Masalan, insonning ruhiga ta'siri. Mana shu xususda ham mana endi Feruza opa ishtirok etyaptilar. Psixolog olimamiz. Roza tutishlik insonning ruhiyatiga qanday ta'sir o'tkazadi? Uni aytaylik, qanaqangi shu ijobiy ta'sirlar bo'lishi mumkin ro'zadorlarga? Hamma narsa insonning ruhiyatiga, ya'ni psixologiyasiga bog'liqdir-da. Shuning uchun psixologiyaga boylaganimizda biz quyidagicha deb talqin qilgan bo'lardim. Biz yaxshi niyat bilan biror bir qadam qo'yadigan bo'lsak, albatta bu bizda sokinlikni, ishonchni yuzaga keltiradi-da. Shuning uchun gohida odamlar har xil holatda bo'ladi. Voy, men endi roza tutaman, lekin chidarmakanman deysa, u holda bo'lmaydi. Shuning uchun ham birinchi galda bu amalni bajarish uchun inson o'zini ruhiyatini tayyorlash kerak. Men albatta chidayman, sabr qilaman, lekin mukofoti yaxshi narsa bo'ladi degan yondashuv bo'lishi kerak inson. Ikkinchidan esa bizda mana faqat yakka odamni o'zi emas, agarda oila davrasida, men endi oilashunos olimaman, oila davrasida birgalikda niyat qilib, agarda shu saharlikni yoki bo'lmasa o'sha kechqurungi iftorlikni bajaradigan bo'lsak, o'sha joyda o'z-o'zidan bir-birini tushunish va qo'llab-quvvatlash yuzaga keladi. Hurmat yuzaga keladi va bir-biriga ilinish yuzaga keladi. Demak, mehrni oqibatida o'sha oilada ma'lum bir darajada muhit yaxshilanadi. Endi buni faqatgina o'sha oila misolida qarab olamiz. Demakki, bu bir qator sifatlarni, bizadagi psixologik sifatlarni yuzaga kelishiga va namoyon etishimizga, o'zimizni shakllanishiga ham bu ta'sir qiladigan bir ulug' oydir. Diqqat qilganmisiz, shu roza tutgan paytlarda ko'cha-kuyda odamlar bir-biriga hatto qovoq ham solmaslik kerak-da. Gapirish u yerda tursin. Bizda psixologiyada shunaqangi narsa borki, muloqotda 3 xil turi bor-da. Birinchisi bu noverbal, ya'ni ko'zimiz orqali bir-birimizni o'sha xatti-harakatimiz orqali qo'llab-quvvatlashimizni qarang-da. Gohida halimlik bunga talab qilinadi. Demak, biz qovoq solmasdan, shuni bir odamni aytaylikki, transportda ketyapmizmi yoki biz ko'cha-kuydami, shu odamga bir boshqacha bir nigoh bilan boqishimiz ham bu o'sha ro'zadagi bitta amal. Ikkinchisi so'zlarimiz. Uchinchisi esa albatta so'zlarimizni ohangi. Qorin ochgan paytda odamni haligi etilikki ohangiga ham bar e'tibor berish kerak-da. Rahmat. Ana endi Matlub opamga mikrofon beramiz. Ya'ni kim o'sha roza tutishni inson salomatligiga, inson organizmiga bir foydali jihatlar haqida. Albatta, roza oylarimizning ulug'i. Insonni hozir mana psixolog aytdilar, ruh bilan jismni ajratib bo'lmaydi. Albatta, roza ulug' oy ekan deb rozaga inson o'zini tayyorlaydi. Hozir aytganlaridek, roza oyida statistika shuni ko'rsatadiki, roza oyida yurak xastaliklari, davleniya, qon bosim oshishlari kam bo'ladi. Keyin asab buzilishlari ham mana kam bo'ladi. Nagaki inson o'zini shu oyda tayyorlab boradi. O'zini asablarini, boshqasini tayyorlaydi. Ibn Sino aytganlarki, ruhim sog' bo'lsin desang, kam degin. Tanam sog' bo'lsin desang, kam yegin deganlar. Ana shuni o'zidan kelib chiqqan holda roza shuni qangi ulug' oyki, inson bir yil harakat qiladi, mehnat qiladi. Bir oy ta'til beriladi insonga ham. Faoliyat ko'rsatayotgan insonga, organizm ham xuddi shunaqa. 5 mahal ovqat yeganingizdan keyin organizmdagi har bitta a'zo faoliyati harakatda bo'ladi. Bir oy a'zolarga dam beriladi. Masalan, jigar yegan taomingiz oshqozonga tushadi. Jigar uni sintez qiladi, vitaminini vitaminga, kerakli nokeragini chiqarib tashlaydi, ichak ishlaydi. 30 kun rozada kerakmas zaharli moddalar shlakla chiqib ketadi. Chunki azgina jigar dam oladi, ichaklar dam oladi, shlakla chiqib ketadi. Bir mahal saharda ovqatlanadi, iftorda ovqatlanadi, a'zolar dam oladi. Kuch berayotgan yurak ham azgina yuragim dam oladi. Undan tashqari hozir mana aytdilar, islomshunos olimimiz psixolog aytdilarki, asablar
Çünkü 5 mahal ovqatlanishingiz uchun ham harakat kerak, a'zolarni harakati kerak, o'zingizni qo'l-oyog'ingizni harakati kerak, ruhiyatingizdagi harakat kerak. Hamma a'zo ozgina bo'lsa ham dam oladi. Mehr, muhabbatga vaqt bo'ladi. Ozgina insonni sabrlikka o'rgatadi. Bu sabr juda katta sabr. Sabr ruhiyat bilan bog'liq, ham jism bilan bog'liq. Inson peshin bo'ldimi? Qorni ochib boshlaydi, boshlaydi. Lekin ro'zada shu narsani his qilmaydi, chunki inson o'zini tayyorladi shunga. Tayyorladi, chunki meditsina tilida 30 kun ro'za juda foydasi katta. Mana 3ta sohani vakili o'tiribdi. Hammalaridan, misol uchun chiqadigan bitta yakuniy xulosa, demak, Ramazonni ham ruhiy, ham ma'naviy, ham diniy, ham sog'liq nuqtai nazaridan nihoyatda keng foydalari bor ekan. Biz aziz yurtdoshlarimizga albatta kelayotgan Ramazondan unumli foydalanib qolishlarini tilaymiz. Sizlarga katta rahmat. Arzimas sovg'alarimiz bor, shularni topshirib olamiz. Makkora yuragimga kirdi so'ramasdan jimgina qoldim hayrona sevganimni aytolmasdan ko'zi yulduz charaqlab devona ko'ngil yoritdi qoldim shu holatda oshiqligim aytolmasdan farishta yuz qomati gul o'zbegimning erkasi ko'nglim senga asir sehrli raqs malikasi yor jon yor jon mahoratingga dil qurbon yurakni shu xushnud etgan haroratingga man qurbon yor jon yor jon malohatingga dil qurbon jonimni shu masrur etgan karomatingga man qurbon O'zi beozoru lekin yurakni etdi xasta Oqshomda oymu desam yuzi oydin yor ekan Afsonga tobeman hamon o'zimga kelolmasdan Farishta yuz qomati gul o'zbegimning erkasi Ko'nglim senga asir sehrli raqs malikasi Yor jon yor jon Haroratingga dil qurbon yurakni shu xushnud etgan haroratingga man qurbon yor jon yor jon malohatingga dil qurbon jonimni shu masrur etgan karomatingga man qurbon Muhlisaxon, muhtaram prezidentimiz 2018 yilni tadbirkorlik va innovatsion texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qildilar. Bunday qarasangiz, ko'z ochib yumguncha yarim yil ham o'tib ketib qolibdi. Bu shiorni hayotimizdagi tutgan o'rni, uni qanday ifodada etelik jarayonda davom etayotganligi albatta hammamizni birday o'ylantiradi. To'g'ri aytasiz Muslimbek, lekin xalqimiz, insonlarimiz bo'layotgan bu o'zgarishlarni, bu yangiliklarni o'z ko'zlari bilan ko'rib turishibdi, ammo biz bugungi davramizda aynan mana shu shior mohiyatiga bir to'xtalib o'tsak, menimcha yomon bo'lmasdi.
Hozirgi dilkash davramizni, ya'ni dilkash suhbatimizni asosiy mavzusi ham xuddi shundoq. Aziz do'stlar, biz ko'rsatuvimizga taklif etgan mehmonlarimizni balkim kunda-kunda ko'rib yuradigan etilik san'atkorlaringiz yo mashhur insonlar singari balkim tanimasiz. Lekin ularning nomlarini, ismlarini, etilik qilayotgan ishlari haqida bevosita kunda bir necha marotaba duch kelgan bo'lgan bo'lishingiz kerak. Chunki bu insonlar o'sha xalqimizni bir obod turmushiga o'zlarini ko'rimli, sezilarli hissasini qo'shib kelayotgan insonlar bo'lishadi. Va ayniqsa qilayotgan ishlarida o'sha etilik tadbirkorlik, o'sha aynan zamonaviy texnologiyalardan, innovatsion texnologiyalardan unumli bilan, ustalik bilan foydalanayotgan yurtdoshlarimiz. Murad Buildings qurilish kompaniyasi asoschisi va rahbari Murodjon Nazarov. Xush kelibsiz. Karzinkus rahbari Zafarjon Hoshimov. Kingdom Education deb ataluvchi innovatsion xususiy maktab rahbari Kozibjon Yusupov. Hammalar xush kelibsizlar bugun ko'rsatuvimizga. Murodjon, mana siz Murad Buildings xalqimiz o'sha transportda, shahar transportida yurib ham hamma joyda sizlarni qurayotgan binolaringizni, uy joylarni ko'rib turibdi. Nazarimizda mana shu texnologiyalarni ko'rib ba'zan odamlarimiz shubhaga ham xavotirga ham borib qolishi mumkin. Chunki bizning nazarimizda qish kunlari sement qorib imoratlarni, 7-8 qavatli imoratlarni poydevorini qurish vahimaliroq tuyuladi. Bular qanaqa texnologiyalarga asoslanib qilinyapti shu bugungi kunda? Marhamat. Albatta, hozirgi kunda rivojlanish yurtimizda juda ham shiddat bilan olib borilyapti va aytganingizdek, haqiqatdan kundan kun xuddi yomg'irdan keyingi qo'ziqorlardek yangi inshootlar o'sib boryapti va majmualar albatta bunda innovatsion yondashuv bor. Umuman o'zi har qanday biznesda men nazarimda muvaffaqiyat deganda bu mahalliy sharoitga innovatsion g'oyalarni uyg'unlashtira olishdi, tadbir qila olishdi. Chunki shu mahalliy sharoitda o'zida eskicha yondashuv bo'lsa ham qolib ketadi biznes. Albatta, bir oyog'imiz albatta shu izlanishda, yangiliklarni o'rganib, uni vaqtida o'zimizga moslashtirishdi. Xuddi shu narsa qurilishda ham olib borilyapti. Bu tezlikka sabab bo'lguvchi birinchi bor albatta bu qurilish materiallari. Hozirgi kundagi shunaqangi endi ko'p qurilish materiallari borki, ularni qurilish maydonida emas, ular tayyor holida keladi. Ularni shunchaki tez-tez yig'ib tashaladi. Yoki bo'lmasam texnikalarni aytaylik. Hozir shunaqa texnikalar bor, o'sha ekskavatorlarimiz deymizmi, oldingi paytdagi ekskavatorlarga qaraganda 10 barobar tez ishlaydi. Shuning hisobiga kranlarmi, har qanday o'sha balandlikka moslashtirilgan binoni eniga bo'yiga mo'ljallangan kranlarni tanlash ehtimoli bor. Va umuman olganda o'zi bu tezlikka oladigan bo'lsa, birinchidan bu biznes, bunda tadbirkorlar, shu korxonalar qancha o'sha vaqtini optimallashtirsa, undan o'sha tikilgan mablag'lardan qanchadir bir unumli, tez foydalanilsa, bu ham mijozga kutib o'tirmaydi qulay, ham pul tikkan boshqa tashkilotlarga, hamda buni uyushtirayotgan quruvchi kompaniyaga. Murod aka, mana shunaqa juda bir tezlik bilan, juda bir shaxt bilan ishlanyapti-yu, lekin bu uylar chidamlimikan degan savol ham tug'iladi. Albatta, men aytardimki, balkim qaytangi sekin qurilgan binolardan ehtiyot bo'lish kerak, chunki sekin qurilgandan keyin bu qishni ko'rishlik, jazirama yozni ko'rishlik bu qurilish obyekti uchun bir stress. Nimaga desangiz, baribir yog'ingarchilik bo'ladi, keyin muzlashi mumkin, har qanday beton ham bu narsani yoqtirmaydi. Shu tez-tez o'zini texnologiyalar bo'yicha beton o'zini kerakli muddatini poylab, asosan betonda, faqat beton. Beton kerakli o'sha sharoitda o'zini mustahkamligini olgandan keyin qaytangi suvni tushmaydigan qilib, o'sha tepasidan ham, yonidan ham suv tushmasa, poydevoriga suv ketmasa, qaytangi u ishonarliroq bo'ladi. Zafarjon, biz endi eskidan o'rganganmiz. Mana shu katta-katta etelik gastronomlar bo'lardi, savdo markazlari bo'lardi, bir allambalo jimjimador vitrinalar bo'lardi. Uni ko'rib avtobusdan yo tramvaydan tushib magazinga kirardingiz. Hozir negadir mutlaqo tashqari bekitib tashlayapti. Uni o'rniga shu ichkarida nima bor ekan deb chaqirasizlarmi? U qanaqa? Mana bu ham endi hozir bugungi kundagi savdoni tashkil etishni bir innovatsion etilik yo'nalishlari ko'shilgan. Bu ham haligi sharoitlardan unumli foydalanish oqibatida qilinyapti. Shu oynalarni
to'sib o'shaydiki prilavkalarni orqasidan qo'yish hisobiga magazin sathidan foydalanish 30% unumliroq bo'ldi. Bu tarafi ham bor. Shuning uchun ko'proq mahsulot qo'ya olamiz. Ularni do'konni ichida yurgan odam uchun chiroyli qilish bizga do'kon tashqarisida emas. Nafaqat chiroyli, o'zi umuman hozir biz mana shunday supermarketlarga, savdo majmualariga kirsak, to'g'risi har kuni har xil yangilik ko'ramiz. Keyin qolaversa shunaqa bir narsalar urf bo'lyaptiki, har kuni qanaqadir aksiyalar qilinadi. Bu o'sha mijozni o'ziga jalb qilish, nafaqat jalb qiladi, xursand ham qilyapti-da ularni baribir. Lekin ularning orasida o'sha qanaqadir xayriya tadbirlari ham bor, men hali kuzatib yuraman. Albatta. Masalan, hozir mana innovatsiyalar to'g'risida gapiramiz. Endi innovatsiya deganda doim hali robotlar yoki kosmosga uchish tushunish kerak emas. Har kun hayotimizda ham innovatsiyalar bor. Endi innovatsiyalarning manbasini, asosiy manbasi deb men raqobatni bildiraman. Mana bizani shu tizimimizni barpo bo'yotganda bizani asosiy raqobat bu bozor va hali aytganidek an'anaviy do'konlar edi. Odamlar mana bozorlarda masalan, men o'ylayman, mana ota-bobolarimizni yuzlab balki minglab yillar shu odat urf bo'lgan joy endi biz o'sha yerga kelib shu bozorga raqobat qilamiz deganimizda albatta juda ham ko'p innovatsiya ishlatish kerak. Bu so'zni qanaqa desa bo'ladi? Shu ishni takomillashtirish, odamlarni yangilik kirgizish, odamlarni qulaylik va shu orqali qandaydir xaridorlarga rag'bat paydo qilish. Shu xaridorlarga rag'bat paydo qilish asosi mana shu aksiyalar, ularni xayriya, har xil savob ishlar orqali ham jalb qilish bu yaxshi. Zafarjon, lekin standart degan narsa ham bor-ku, mana aytaylik, o'sha biz o'ringanganda oziq-ovqat do'konlari alohida bo'lardi. Xo'jalik mollari yoki galanteriya. Hozir endi o'sha supermarketga kirsangiz kechirasiz, hali bitta xaltachada ko'mir ham chiqib ketishingiz mumkin-da u yerdan. Mana shularni hammasi o'sha qaysi nimalarni mo'ljallab qilingan? Buni agar chuqurroq qaraydigan bo'lsak, buni asli vaqtimizni unumli o'tkazishga ketayotgan shu niyatimizda. Ya'ni bizning xaridorlarni mana hammamizdan qarasak, vaqt qadri oshib boryapti. Vaqt tez o'tadi deymiz-yu, lekin vaqt qadri oshyapti. Odamlar oldin masalan, aytaylik, bir oyda qiladigan ishini hozir bir hafta, 3-4 kunda qilib qo'yapti. Keyin yana vaqtimiz tez o'tyapti deb anaqa o'zimizni arz qilamiz. O'shaning uchun mana bizani niyat shunaqa bo'ldiki, xaridorlarimizni bir kelgan joyida shu do'konni bitta aylanganda hamma maksimal darajada o'sha hamma ishini, hamma hojatini bajarib chiqsa. Vaqtni tejash demak. Vaqtni tejash. Lekin uning tagida albatta ali raqobatga mos narsa ham. Masalan, kimdir u bozorga borish kerak, keyin xo'jalik mollariga borish kerak, keyin bu yoqqa borish kerak. Vaqt ko'p ketadi, keyin qo'y mayli shu karzinga kirib hammasini bitirib chiqa qolay deydi. Bu ham bir shu xaridorlarni jalb qilish strategiyasi. Endi mana shunaqangi aytaylik fikrlovchi tadbirkorlar o'z-o'zidan paydo bo'lmaydi-ku, Kozimjon. Biz ularni tarbiya qilishimiz kerak, ularni bolaligidan, yoshligidan o'qitishimiz kerak. Siz mana tashkil qilgan o'sha xususiy innovatsion maktab o'z oti bilan ehtimol mana shunaqangi maqsadlarda tashkil qilingandir. Albatta, xususiy maktabini tashkil qilishimizdan oldin avvalambor xalqimiz o'rtasida ta'lim saviyasini, ularni o'rganish va ilm olish saviyasini ko'tarish maqsadini yo'lga qo'yganmiz. Hozirgi kunda biz yangi dastur ustida ish olib boramiz. Yangi dastur kelajakda hamma o'quv muassasalariga o'quv jarayonini onlayn tarzga o'tkazishdi. Ya'ni hozirgi innovatsion texnologiyalar orqali dars o'tishda xodimlar va o'qituvchilar, o'quvchilar o'rtasidagi muloqotni tezlashtirishda shu maqsadda qilingan va albatta hozir zamonaviy o'zingiz bilasiz yoshlarimiz albatta ingliz tili bilan shug'ullanishi, ingliz tilini bilishlari lozim. Shart. Bugun mana shu zamonaviy maktablarga murojaat etuvchilar soni ko'payyaptimi? Ya'ni boshlagan ishlaringiz qanday samara beryapti? Bugungi kunda zamonaviy maktabga murojaat qilayotganlarning soni juda ham ko'payyapti. Xuddi shu tarzda zamonaviy maktablarning ochilishi ham kam emas, ya'ni raqobat yetarli darajada. Xususiy maktab oddiy maktabdan farqi shundaki, hamma qo'shimcha darslar ham, hamma to'garaklar ham shu maktabning ichida. Ya'ni farzandni u yoqqa bu yoqqa ovora qilib o'tirmasdan bitta joyi o'zida maksimal
imkoniyatdan foydalangan tarzda ilmni o'rganishiga yordam beriladi. Mana endi suhbatimizdan garchi bu suhbatni hali ko'p davom ettirishga imkoniyatlar va xohishlar bo'lsa ham, qisqagina suhbatimizdan ma'lum bo'lib turibdiki, Muxlisaxon Zafarjonning ishlari, Murodjonning ishlari xalqimizning hayotini qulaylashtirish va farovonlashtirish bo'lsa, Kozimjonning qilayotgan ishlari o'sha qulay va farovon hayotda yashaydigan yoshlarni, yangi bir avlodni yaxshi, o'sha barcha innovatsion texnologiyalarni qo'llagan holda tarbiya qilish, voyaga yetkazishdan iborat. Sizlarni qilayotgan barcha ishlaringizga biz muxlislarimiz nomidan, xalqimiz nomidan, mana shularni hammasidan manfaat ko'radigan yurtdoshlarimiz nomidan minnatdorchilik izhor qilamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Albatta, ko'rsatuvdagi ishtirok uchun ham rahmat. Endi bugungi ko'rsatuvimizdan, dilkash davralar ko'rsatuvimizdan sizlarga Ramazon tuhfasi, prezidentimiz aytganlaridek, eng yaxshi sovg'a bu kitob bo'ldi. Zafarjon, siz o'zi ijodkor odamsiz. Men o'ylaymanki, sizlarga bo'sh vaqtingizda ozgina o'zlarining kitoblari bor. Qolaversa shoir Botirga shu kitoblari, kitoblari ham bu yerda bor. Rahmat, sog' bo'linglar, e'tiboringiz uchun. Dilkash davralar ko'rsatuvimizni davom ettiramiz azizlar. Qadrli bizning muxlislarimiz, ayni daqiqalarda biz mana shu dilkash davramizning suhbatini hozir juda ham bir aziz insonlarimiz davrasidan olib bormoqchimiz. Agar aniqroq aytsak, bu Muslimbek akaning do'stlari bo'lishadi. Xalqimizga yaxshi tanish bo'lgan san'atkorlar. Avvalambor Shohidaxon, mana shunaqa bir odatim bor. Bir yilda 2-3 marta shunaqa bir haligi bir qum sash bo'lib qoladi-da, eski suratlarni titib o'tiraman. Shuni orasida o'zimizni shu institutda birga o'qib yurgan paytimiz tushgan suratlarimiz, qanaqadir tadbirlarda tushgan suratlarimiz, hali namoyishlarga chiqardik, o'sha paytlarda olingan suratlarni eslab o'tiraman. Shu suratlar menga qanaqadir kuch beradi. Sizlarga bo'lgan sog'inchim bor, sal yengillashtirganday, sal ko'nglimga taskin berganday bo'ladi. Sizlarni bekorga to'plamadim, hozir bitta suratni ko'rsataman. Mana shu suratni birgalashib eslaymiz. Mana bu o'sha surat. Eslanglar, 1978-yil. Oqtoshga tabiat qo'yniga qilgan safarimiz, butun kursimiz bo'ylab shu suratga 40 yil bo'lib turadi. Mana qarayman, 40 yil ro'parasi bir yigitni umri. Endi karvonlar qayda qildi? Qarang. Men sizni bekor etdim. Nimani? Yo'q. 18ga to'lganimizda 40 yil bo'lganiga ma'lum bo'lib qoldi deyman. Mana shu suratlarga qarab-qarab tursak, albatta e'tiborimiz ham ko'nglimiz ham yoshaladi. Usulbek aka, haqiqatan kutilmaganda surpriz. Biz hech kutmagandik, mana o'zimizni mana shu 40 yil oldingi suratlarimizni ko'ramiz deb. Oradan 40 yil o'tgan bo'lsa ham, menimcha hech kimimiz o'zgarmaganmiz. Hammamiz shunaqa qolganmiz. Hammani tanidinglarmi Shohida? Hammani tanidingizmi? Albatta, men Bahodir o'xshag'al o'zgarganlar-da. Sochkamroq. Sochkamroq. Xuddi Chingachuklarga o'xshaysiz. Rahmat. U shu yerda ham bir rol obrazida bir qandaydir. Muslimbek, men ochiq gap, qachon chiqqanimiz eslamadim. Qara, qachon chiqqanimiz bu, lekin nimadir esingiz bilmayman, lekin qachon borgan ekanmiz bu toqqa? Nima qilamiz bu yerda? May oyi edi. Nimaga chiqqan edik? Aylangan chiqqanmidik? Bir avtobus. Esizdami? Bir avtobus bilan borganmiz. Keyin saydab ham esizdami? O'zlarining yonlaridan razviy anov set nimalar idishni olibdilar. Bodring, pomidor, men ulardan o'rganganman. Shunaqa tashkilotchilikni biz saydab hamdan o'rganganman. Shunaqa bir narsa. Mana shu yerda ham ikkita kurs. Menimcha ikkita kursi. Sizga esingizdami? Bu hali qilichvoz edi. Ali nimada, ali sport masterligiga nomzod turishib xuddi hozir shu paytda qo'lida qilichi borga o'xshaydi. Muslimbek, men ko'pri bo'lganmanda ikkita kursi birlashishiga. Albatta, men bilan o'qiganman ilgari. Boshida, boshlanishida. Shohida, Saydalar bilan birga o'qiganmanda oyog'im sinib qattiq singanda bir o'sha o'qishdan qochib ketganda. Keyin sizlarga qolganman men. Bir yil. Bir yil yo'qotib sizlar. Ana shundan keyin ikkita kurs birlashadi ham bo'lib qolganmiz. Ha, esingizdami? Esliyman. O'sha kursimiz baravar haligi nima deydi? Sahnani mahorat darslarimiz birga bo'lardi. Ya'ni kelgan siz Fehtovaniya tushardingiz Luiza Qosimova bilan. Ha, Luiza ham bor edi, u ham anaqa edi, qilichvoz edi. Fehtovaniyadan yaxshi tushardi. Esingizdami?
Mən bir nimçəl biləsəmə? Lola qızamda tiktir gələməngə. Oz qolum mələ tikkəmə. Xoqda çinga çıqqanı. Hinlərə qoşuydu. Şatıl dəliyəm ondaqa. Hindulərə kimi qoşuydu. Hindulərə kimi qoşuydu. Fiyerədən tiktir. Və cüdəyəm masum eykəmə oşu pətti qədəm. Oz içə musəmə ki, şu masum əliqimi qorub. Oşu masum əliqimi qorub. Mən ki, xara, mini teatrda, oşu pəttiyini Hamza teatrda. Hamza teatrda Cəmilə yox ikən, Cəmilə gidəyirlər. Ay, mən qanaqı Cəmilə çıxar kəndirdim. Mən şəx qorunuşumda Cəmilə də böyle gələdir. Ləki mən qonza odam ağızı. Müqəddəs institutu qıqan kizləri cüddəyəm. Uyatçəngi, tortunçı ağıdı mən müqəddəs. Yo, mən ki, uzun şunaq kursatken mən. Buran da böyle yaş kurup olayım ikindim. Eski şaharı kızı değil mi? Men hozir shu yerdagi ma'nali o'qishga ertalab Shohida bilan birga ketardik, kechqurun muqaddasda qaytib kelardi. Bu yillar davomida ko'chadagi avtobusga chiqsam Shohida, ba'zan endi Nurdina, Nurdin Qosimov ham bo'lardi. Birgalashib ketardik, Qadrada trolleybusga ko'chib o'tardik. Trolleybusdan uyog'iga piyoda kirib ketar, kechqurun endi darslarimiz kech tugagandan keyin muqaddasni uyiga olib borib qo'yish, endi haligi kechasi uchrashib, onasi rahmatli etarliki kim olib keldi? Kim olib keldi? To'g'risini ayt, kim olib? Voy, Muslimakam olib keldi. Ha, Muslim bo'lsa yaxshi, boy, yaxshi bo'ladi. Muqaddas bo'y davramizga kirib kelganingizda sizga Xoliqova deb emas, boshqacha bir familiya bilan murojaat qilish. Familiyangiz qanaqa edi? Shojalilova. Muqaddas Shojalilova, Shohida To'laganova. Va keyingi familiyalari Ismoilova va Xoliqova bo'lib ketishdi. U paytda endi talaba bo'lsa, hozir endi Saidaxon Soliyev edilar ular. Biz san'atni yaxshi ko'radigan o'quvchilar, talabalar edik. Bugungi kunda men o'zim ham institutda dars beraman. Shularga dars berib, ko'pincha urushaman, nimaga kitob o'qimaysan, nimaga dangasasan. Biz ham xuddi shunaqa edik. Aslida o'zi shunaqa edik. Lekin mana shu 2 yil, 3 yil o'tgandan keyin ko'p narsani tushunar ekanmiz-da. Menda hozir 2-chi, 3-chi kurs bor. Men ham agarda eslasam, 1-chi kursda umuman kitob o'qimaganmiz, lekin qanaqadir bir burilish davri bo'lgan, yotib olib kitob o'qirdik. Esingizda bo'lsa, imtihonga kirishdan oldin hamma kitobni o'qib, shu pyesalarni endi bizning kasbimiz shu pyesalar, dramaturgiya, jahon adabiyoti, teatr tarixi asar ko'p o'qishimiz kerak bo'lgan. Endi yurardik, o'qimasdik. O'zi eng institutda ko'p bizning aktyorlik kursi edi. Ertalab soat 9'da kelardik, kechqurun soat 9'da qaytardik. 12'da gap, repetitsiya. Kitob o'qishga vaqtimiz qolmasdi. Lekin shunda ham kitob o'qirdik-da, keyin bir-birimizga aytib berardik. Hikoya qilib, bu pyesani o'qib, shuning uchun agarda qaysi bir asarni hozir ham so'rasangiz, syujetini ham bilamiz, kim yozganini ham bilamiz. Haqiqatdan bizdan yaxshi adabiyotshunos bo'lmasa kerak. Hozir ko'p kitob o'qmadik dedilar-ku, Bahodirjon. Buni yolg'on gapirdilar. Kitobni biz o'qimaganmiz, lekin Muslim akam, Bahodir kitoblarni shunaqa dastasi bilan olib ketardik. Bahodir, ertaga o'qib kelasiz. Bo'ldi, o'qib kelamiz. Siz o'qimaganmisiz, Bahodir? Men eshitardim. Eshitardim. Rostdan ochig'ini gapirish kerak. Men o'qisam tushunmasdim, eshitsam, lekin shunaqa aktyorski qilib, Muslim akam, Bahodir, esingizdami? Madixonchi, Madixon. Semiz kitoblarni ko'tarib yurardim. O'qituvchilarni oldidan o'tib ketardi, katta-katta kitoblarni ko'tarib. O'zini o'qimishing ko'rsatdi. Tanabsizdan shu o'qituvchilarga turtilib, kechirasiz deb kitob ko'rsatib o'tib ketardi. Shuni sahnaga ham olib chiqqan deb. Maqsad o'qiman degan maqsad qoldirish uchun-da bu. San'at va madaniyat institutiga hozirgi ustozlarimiz uchrashib qolganimizda eslashadi, so'rashadi. Qonli to'y. Garsiya Lorkani, ispan yozuvchisi, klassik yozuvchisini mana shu yerda shu pyesani eng asosiy qahramonlari o'tiribmiz. Men kuyovni o'ynaganman. Men onani. Muqaddasxon ona rollari bo'lgan. Abdurasul akam bosh rolda bo'lganlar. Bosh rol ijrochisini akasi bo'lganman, yonida turganman. Bitta narsa esimga tushib ketdi, bilasizmi? Mana shunaqangi bir chiroyli spektaklimiz ketyapti, lekin har kuni repetitsiyada pichoq olib kelganman uydan. Shundoq qilsam qonga qon, jonga jon desam taq deb sanjilib qolardi-da. Premyera kuni, premyera kuni hayajondanmi, yo bir qattiqroq urvardimi, yo yo'nalish boshqacha bo'ldimi? Shundoq ursam qonga qon, jonga jon deb bitta ursam sahnani oldiga borib qoldi. Shunda qaradim o'g'limga. Ha, Abdurasul akam menga shunda qaradilar. Mani o'g'limni o'ynaylar endi. Shu jahl vajohat bilan borib, shuna pichoqni olib, shunda qiludilar, qo'llari shiq qilib kesildi. Lekin qo'llardan tirqilab qon oqyapti. Mashinada turibdilar. Biz endi ketdi dedik. Endi ketmadingiz, oxiri sahnani oxiri. Paklonga chiqamiz, hamma
qon, qonli. Eng qizig'i Arseniyga degan ustoz bo'lardilar. Birinchi qatorda o'tirganlardi. Mana bor. Mana. Shu inson meni qo'lim qonaganini ko'ribdilar-da. Men ketdik deganimizdan keyin sahnadan chiqishimizga u odam u yoqdan chiqib meni uje yur deb doktorxonaga olib borganlar-da, qo'lim tiktirganlar. Men o'ylaymanki, sizlar bilan mana shu suratda hali mana Farhod jon bor edi, Shohida Uzoqovalar bor, Saida bor. Ularni hammalarini yig'ib, yana uydagi hamma suratlarni olib kelib, maza qilib bir dilkash davra qilamiz alohida. Albatta. Ishtirokingiz uchun rahmat. Rahmat musulmon. Sog' bo'linglar, omad, muvaffaqiyat. Men sizlardagi do'stlarim borligidan faxrlanaman. Oqibatingiz ko'sta emas. Sovg'a chiqdi, sovg'a nima bo'ladi? Yo. Albatta sovg'a bo'ladi. Xayolga berilib ketib qolman sizlarni sovg'anglar alohida. Muqaddasga bermang. Muqaddasga biz o'qib beramiz, u eshitish yaxshi ko'radi. Yo, hozir o'qib ham bo'lmaydimi? Mana Bahodir aytdi, kam kitob o'qiganmiz dedi. Lekin men o'ylaymanki, mana oldimizda hali farzandlarimiz bor, o'g'il qizlarimiz bor, nabiralar bor. Ularga ham biz kitob o'qib berishimiz kerak. Mana shu kitob bizni ko'rsatuvdan sizlarga esdalik. Sog' bo'linglar. Rahmat. Sovg'ani atay bermadim. Qanaqa aktyorlarning reaksiyasi bo'lar ekan deb. Sog' bo'linglar. Ishtirok etganingiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Mana muhtaram do'stlar, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham nihoyasiga yetdi. Agar sizlarga ozgina mazmun va maroq ulasha olgan bo'lsak, demak, murodimiz hosil bo'libdi. Muslimbek aka, nazarimda bugungi ko'rsatuvimiz ham, davramizdagi suhbatlarimiz ham juda ham bir dilkash bo'ldi. Buni qarang, vaqtni qanday o'tganini sezmayam qolibmiz. Darhaqiqat. Bu safar ham ko'rsatuvimizni muhtasham restoranida tasvirga oldik. Buning uchun albatta restoran ma'muriyatiga minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Azizlar, sizga esa e'tibor uchun tashakkur. Sizlar bilan qayta ko'rishguncha qadamlaringiz dilkash davralardan uzilmasin. Ko'nglingiz ham. Rahmat, e'tiboringiz uchun.